Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. O'zbekiston tarix fanini o'zlashtirishga tayyormisiz? Unda bugungi mavzuni boshladik. Bugun sizlar bilan eng qadimgi odamlarning rivojlanish bosqichlarini ko'rib chiqamiz. Yer yuzida odamning paydo bo'lishi haqida ilmiy, diniy, afsonaviy, dunyoviy naqllar mavjud. Bugungi mavzuni sizlar bilan ilmiy asosda arxeologik va antropologik ma'lumotlarga tayangan holatda o'rganib chiqamiz. Yer yuzida dastlabki odamlar hayvonot dunyosidan qaddi-qomatini tik tutib yurishi, mehnat qurollarini yasashi hamda ulardan foydalana olishi bilan farq qilgan. Yer yuzida dastlabki mehnat qurollarini yasagan va ulardan foydalangan eng qadimgi odam ajdodi bu Janubiy Afrikadan topilgan odam ajdodi bo'lib, unga Avstralopitek deb nom berishgan. Sharqiy Afrikaning Dinch vodiysidan esa Zinjantrop odam ajdodi. Indoneziyaning Yava orolidan esa Pitikantrop, Xitoydan topilgan odam ajdodi esa Sinantrop deb atalgan. Germaniyaning Neandertal g'oridan esa Neandertal odam ajdodi topilgan. Fransiyadan topilgan odam ajdodiga Kromanyon odam ajdodi deya nom berilgan. Endi ushbu odam ajdodlarining qaysi davrlarda yashaganini siz bilan ko'rib chiqamiz. İlk paleolit davrida Avstralopitek, Zinjantrop, Pitikantrop, Sinantrop odam ajdodlari yashagan. O'rta paleolit davrida esa Neandertallar. So'nggi paleolitda Kromanyon odam ajdodi yashagan. İqlim iliq paytlarda odamlar soy va daryolar yaqindagi tepaliklarda hayot kechirishgan. Lekin ilk paleolitni so'ngidan boshlab yer yuzida büyük muzlik davri boshlandi va bu davr insonlarda mashaqqatli hayot tarziga ko'nikishga majbur qildi. Eng qadimgi odamlarning rivojlanish bosqichlari sizlarga tushunarli bo'lsa, endi qadimgi odamlar qanday mashg'ulotlar bilan shug'ullanganligini birgalikda ko'rib chiqamiz. Eng qadimgi odamlar tarix fanida ibtidoiy odamlar deb ataladi. Yurtimiz O'zbekiston ham eng qadimgi odamlar manzilgohlaridan biri hisoblanadi. Buni biz arxeologik manbalar orqali bilishimiz mumkin. Yurtimizda Farg'onadan topilgan Selong'ur g'ori, Toshkentning Ko'lbuloq manzilgohi eng qadimgi odamlar O'zbekistonda ham istiqomat qilganligining dalili hisoblanadi. Bu hududlardan arxeologlar ibtidoiy odamlar yasagan tosh qurollarni ham topib o'rganishgan. Ushbu tosh qurollar fanda chopperlar deb ataladi. Chopperlar bular uchi bir tomonga qarab o'tkirlangan qo'pol tosh qurollaridir. Qadimgi odamlar tabiat nimani inom qilsa, o'shani iste'mol qilishgan. Ya'ni o'sha paytdagi odamlar hayvonlarni ovlab iste'mol qilishgan va tabiatda uchraydigan meyvalarni terib olishgan, ildiz meyvalarni kovlab iste'mol qilishgan. Bu fanda o'zlashtiruvchi xo'jalik deyiladi. Ya'ni odamlar shug'ullangan mashg'ulotlar ovchilik va termachilik birgalikda fanda o'zlashtiruvchi xo'jalik deyiladi. Yurtimizdan topilgan yana bir manzilgoh bu Teshiktosh g'oridir. Teshiktosh g'ori Boysun tog'laridan topib o'rganilgan. O'rganish jarayonida tosh qurollari, yovvoyi ot, qoplon, quyon, mayda kemiruvchi hamda qushlarning suyak qoldiqlari topilgan. Ushbu topilmalar orasida eng noyobi esa 8-9 yashar Neandertal bolaning suyak qoldiqlari topilishidir. Ushbu topilma nimasi bilan qimmatli? Ya'ni 8-9 yasharlik Neandertal bola qoidali qilib ko'milgan. Ya'ni Neandertal bola ko'milganda atrofiga tog' echkisining suyaklari sanchib chiqilgan. Bu esa insonlarda ilk diniy kurtaklar paydo bo'lganligini isboti hisoblanadi. Mehnat faoliyati hamda tevarak olam haqida to'plangan bilimlar insonlarning dunyo qarashi hamda tafakkurini o'zgartirib bordi. Insonlar endilikda tabiat kuchlariga qiziqa boshladi. Kun va tunning almashinuvi, yomg'ir yog'ishi, quyosh chiqishi bularning hammasi ularga qiziq tuyula boshladi va atrofda ularni boshqaradigan
ilohiy kuchlar borligiga ishonishdi. Va shuning natijasida insonlarda dastlabki dini e'tiqod turlari paydo bo'la boshladi. Ibtidoiy din shakllaridan biri bu animizm hisoblanadi. Animizm ruh va jonlarning mavjudligiga ishonish. Fetishizm keyingi diniy shakllardan biri bo'lib, fetishizm biror bir buyumning baxt omad olib kelishi yoki balo qazodan asrashiga ishonish hisoblanadi. Yana bir ibtidoiy din shakllaridan biri bu totemizm. Totemizmga ko'ra, qadimgi odamlar biror bir hayvonni yoki o'simlikni o'zlarining qadimiy ajdodlari deb bilishgan. Misol uchun, qadimgi turkiy xalqlarda kulrang go'ri turkiy xalqlarning totemi hisoblangan. So'nggi paleolit davridan boshlab insonlarning diniy e'tiqodlar paydo bo'lganligini isbotlovchi dalillardan biri bu qoyatosh suratlaridir. Qoyatosh suratlarining eng qadimiylari Ispaniyaning Altamir, Fransiyaning Lasko, Boshqirdistonning Kapo g'orlaridan topilgan. Ushbu qoyatosh suratlari bizga juda ham qimmatli bo'lgan, o'sha davrda yashagan insonlarning hayot tarzi, nimalar bilan shug'ullanganligi, qanday hayvonlarni ovlaganligi, kundalik hayoti qay tartibda o'tganligini so'zlab beruvchi tarixiy hujjatlardir. Eng qadimgi odamlarning rivojlanish bosqichlari, mashg'ulotlari va diniy e'tiqodlari tushunarli bo'lgan bo'lsa, keyingi mavzu urug'chilik jamiyati mavzusiga o'tamiz. Ushbu mavzuda sizlar so'nggi paleolit, mezolit, neolit davrida insonlar qanday yutuqlarga erishganligi va bu davrlarda insonlar hayoti qanday bo'lganligi bilan tanishib chiqasiz. Dastlabki tanishadigan mavzumiz so'nggi paleolit davri. So'nggi paleolit davri miloddan avvalgi 40-12 ming yilliklarni o'z ichiga oladi. So'nggi paleolit davrida toshga ishlov berish texnikasi, mehnat qurollarini yasash usullari o'zgardi. Bu davrda odamning tashqi qiyofasi ham o'zgardi. Ya'ni bu davrdan boshlab Kromanyon odam ajdodi yashay boshladi. So'nggi paleolitga oid manzilgohlar yurtimizning Samarqand, Toshkentning Ohangaron vodiysi Ko'lbuloq manzilgohi hamda Farg'onadan topib o'rganilgan. Arxeologik qazishmalar davomida shunga amin bo'lishimiz mumkinki, so'nggi paleolit davrida yashagan odamlar kesuvchi, aralovchi kabi takomillashgan mehnat qurollarini hamda taqinchoq, munchoqlarni yasay boshlashgan. Va so'nggi paleolit davridan insoniyat o'z rivojida bir pog'ona yuksaldi. Bu davrdan boshlab insonlar qarindoshchilik jamoasi bo'lmish urug'larga birlasha boshladilar. Urug' a'zolari esa bir joyda yashagan, bir joyda birgalikda mehnat qilgan, mehnat qurollari umumiy bo'lgan qarindoshlar jamoasi hisoblanadi. Bir joyda yashagan bir nechta urug'lar esa qabilaga birlashishdi. Turar joylarning qurilishi esa so'nggi paleolit davrining eng muhim ixtirosidir. Odamlar so'nggi paleolit davridan boshlab kiyinishda hayvon terilaridan foydalana boshladi. So'nggi paleolit davrida erishilgan yutuqlardan yana biri bu sun'iy olovning kashf etilishi, ya'ni insonlar endi olovni o'zlari yarata boshladi. Bu qanday amalga oshdi? Yog'ochlarni bir-biriga ishqalash yoki bo'lmasam chaqmoq toshlarni bir-biriga urish orqali sun'iy olovni yaratishdi. Endi esa so'nggi paleolit davrida bo'lgan voqealarni xulosalaymiz. Qanday voqealar ro'y berganligini bir eslab olamiz. Ya'ni bu davrdan boshlab Kromanyon odam ajdodi yashagan, kesuvchi aralovchi mehnat qurollari yasay boshlangan, taqinchoq munchoqlar yasay boshlangan, sun'iy olov kashf etilgan, hayvon terisidan kiyim-kechakda foydalanishgan, odamlar urug' jamoasiga birlasha boshladi, bir nechta urug' esa qabilani tashkil eta boshladi va eng muhim ixtiro esa turar joylarni kashf etilishi. So'nggi paleolit davri sizlarga tushunarli bo'lsa, mezolit davriga o'tamiz. Mezolit davri miloddan avvalgi 12-7 ming yilliklarni o'z ichiga oladi. O'tgan darslarda aytganimizdek, mezolit so'zi bu yunoncha so'zdan olingan bo'lib, o'rta tosh davri. Mezolit davri boshlanishi bilan buyuk muzlik davri yakuniga yetdi. Endi esa sovuq sharoitda
ulkan hayvonlarning qirilib ketishi mayda chopqir hayvonlarning tirik qolishiga sabab bo'ladi. Va endi ularni ovlash uchun insonlar o'q yoyini kashf etishadi. O'q yoy mezolit davrining ixtirosi. Va shu davrdan boshlab insonlar hayvonlarni qo'lga o'rgata boshladi. Birinchi qo'lga o'rgatilgan hayvon esa it hisoblanadi. Hayvonlar qo'lga o'rgatilishi natijasida insonlar hayvonlarni tiriklayin ushlash imkoniyatini qo'lga kiritdi. Bu ortiqcha yegulik zaxirasini paydo bo'lishiga olib keladi. Mezolit davri oxirida Osiyoda ibtidoiy ziroatchilik hamda chorvachilik mashg'ulotlari paydo bo'ladi. Mezolit davriga oid yurtimizdan 100 dan ziyod manzilgohlar topilgan. Xususan Farg'onaning tog'oldi va tog'li tumanlari, Toshkentdan hamda O'zbekiston janubidan topilgan ushbu manzilgohlar. Obishi, Qo'shilish, Machay va Zaravsoy yodgorliklari mezolit davriga oid manzilgohlar sanaladi. Shular orasida Zaravsoydan mezolit davriga oid qoya tosh suratlari topib o'rganilgan. Mezolit davrida o'rganganlarimizni umumlashtiramiz. Demak, mezolit davri miloddan avval 12-7 ming yilliklarni o'z ichiga oladi. O'q yoyish kashf etilgan, hayvonlar qo'lga o'rgatilgan, Osiyoda ibtidoiy ziroatchilik va chorvachilik paydo bo'lgan. Mezolit davriga oid 100 dan ziyod manzilgohlar O'zbekiston hududidan topib o'rganilgan. Endi esa neolit davri bilan tanishib chiqamiz. Neolit so'zi Yunoncha so'zidan olingan bo'lib, yangi tosh davri degan ma'noni anglatadi. Yangi tosh davri miloddan avvalgi 6-4 ming yilliklarni o'z ichiga oladi. Neolit davri boshlanishini olimlar sopol idishlar yasalishi bilan bog'lashadi. Neolit davridan boshlab insonlar o'zlashtiruvchi xo'jalikdan ishlab chiqaruvchi xo'jalikka o'tishdi. Ishlab chiqaruvchi xo'jalik bu dehqonchilik hamda chorvachilikdir. Ishlab chiqaruvchi xo'jalik degani, ya'ni inson oldinlari tabiat nimani in'om qilsa, o'shani iste'mol qiladi. Endi esa insonni o'zi mahsulot yarata boshladi. Dehqonchilik orqali dehqonchilik mahsulotlarini, ekinlarni yaratishdi. Chorvachilik orqali esa qo'y, echkilar, yilqilarni boqib ko'paytirishdi. Bu esa ishlab chiqaruvchi xo'jalik deyiladi. Neolit davridan boshlab insonlar mezolit davrida ixtiro qilingan mikroelementlardan foydalanib, oldin ma'lum bo'lmagan silliqlash va parmalash usullarini kashf etishdi. Va neolit davrida odamlar doimiy turar joylarni qurib, o'troq hayot tarziga o'tishdi. Bu davrda qurilgan binolar paxsadan qurilgan aksariyati. O'troq turmush tarziga o'tilishi esa dehqonchilik maydonlarini kengayishiga xizmat qildi. Dehqonchilik hamda chorvachilikning rivojlanishi hunarmandchilikni rivojlanishiga sabab bo'ldi. Bu davrda kulolchilik hamda to'quvchilikning paydo bo'lishi neolit davrining muhim ixtirolaridan biri sanaladi. Kelinglar do'stlar, endi sizlar bilan neolit davrida bo'lgan o'zgarishlarni umumlashtiramiz. Ya'ni neolit davridan boshlab sopol idishlar yasala boshlangan, ishlab chiqaruvchi xo'jalikka o'tilgan, mezolit davrida yaratilgan mikrolitlardan foydalanib, silliqlash, parmalash usullari kashf etilgan, o'troq turmush tarziga o'tilgan hamda kulolchilik, to'quvchilik kabi yangi sohalar paydo bo'lgan. Aziz o'quvchilar, mavzular sizga tushunarli bo'lsa, Telegram kanalimizga o'tib, u yerda berilgan topshiriqlarni bajarishingizni so'rab qolamiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.